Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Sizlar bilan genetikani yana bir mavzulardan birini ko'rib chiqamiz. Xo'p, bizda mavzuyimiz populyatsiya genetikasi va Hardi-Vaynberg qonuni. Xo'p, Hardi-Vaynberg qonunining ikkita formulasi bor. Birinchisi P plus Q teng 1 ga, ikkinchi formulamiz esa P kvadrat 2P Q plus Q kvadrat. Buni ham yig'indisi 1 ga teng. Bu formulalar qachon va qaysi paytda qo'llaniladi? Xo'p, qarang. Bizda populyatsiyamizda dominant gamma zigota, heterozigota hamda resessiv gamma zigota organizmlar soni 100 nafarni tashkil qiladi. Va bularda nechta gen borligini ko'rib chiqamiz. Xo'p, dominant gamma zigotada ikkita dominant gen bo'lganligi uchun ular soni 60 ta, ularni 2 ga ko'paytirsak 120 ta. Demak, dominant A genimiz 120 ta. Heterozigotalar sonimiz esa 30 ta. Endi heterozigotamizda dominant hamda resessiv genlar bor. Shuning uchun demak, bular dominant va resessiv genlarimiz ham 30 tadan bo'ladi. Endi resessiv gamma zigotamizda organizmlar sonimiz 10 ta, lekin resessiv genlar sonimiz 2 ta. Shuning uchun 2 ga ko'paytirsak 20 ta resessiv A geni. Ana endi dominantlarni bir-biriga qo'shsak 150 ta umumiy populyatsiyamizdagi dominant A genlar soni 150 ta. Resessiv A genlar sonimiz esa 50 tani tashkil qiladi. Umumiy dominant hamda resessiv genlarni qo'shsak 250 tani tashkil qilyapti. Endi xo'p, dominant A genimiz necha foiz va uchrash chastotasini topadigan bo'lsak, dominant A genlar sonini umumiy genlar soniga bo'ladigan bo'lsak 0.75 yoki 75% ni tashkil qiladi. Demak, dominant A genimizning uchrash foizi, ya'ni chastotasi 0.75 yoki 75% qilib olishimiz mumkin bo'lyapti. Xo'p, resessiv A genlarimiz 50 ta, umumiy genlarimiz esa 200 ta. Bo'ladigan bo'lsak 0.25 yoki 25% ni tashkil qiladi. Xo'p, ana endi biz yuqorida ko'rgan formulamiz P plus Q teng yig'indisi 1. Bu yerda P harfimiz dominant A genini, Q harfimiz esa resessiv A genini bildiradi. Demak, dominant A'larimiz uchrash chastotasi 0.75, bularning yig'indisi 0.25. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, yig'indisi 1 ga teng bo'lyapti. Xo'p, keyingi formulamizda heterozigot organizmlarni chaqtiradigan bo'lsak bizda 4 ta organizm chiqadi. Xo'p, gamma zigotalar bitta, heterozigotalar ikkita hamda resessiv gamma zigotalarimiz esa ikkita. Xo'p, ana endi bular foizlardan necha foizni tashkil qiladi? Dominant A'imiz uchrash chastotasi 0.75, resessiv esa 0.25. Bu tomonda ham xuddi shunday. Endi dominant gamma zigotani foizini topishimiz uchun 0.75 ni 0.75 ga ko'paytiramiz. Ko'paytirganimizda 0.5625. Xo'p, heterozigotada 0.25 ni 0.75 ga ko'paytiradigan bo'lsak 0.1875. Xo'p, bulardan ikkita. Ana endi resessiv gamma zigotalar 0.25 dan 0.25 ga ko'paytirsam 0.0625. Ana endi ikkinchi formulamizda P kvadrat 2P Q plus Q kvadrat. Bularning yig'indisi 1 ga teng bo'ladi. Demak, bu yerda yana o'sha P kvadratimiz dominant gamma zigotaga, xo'p, P Q ikkitamiz esa heterozigotalar, ya'ni heterozigotalar soni nechta bo'ladi bizda? 2 ta. Ana shu soni. Endi Q kvadratimiz resessiv gamma zigota. Bularning yig'indisi 1 ga teng. Qani, tekshirib ko'ramiz. Xo'p. Bizda dominant gamma zigotalar sonimiz 0.5625. Xo'p, heterozigotalarimiz 0.375, resessiv gamma zigotalarimiz 0.0625. Bularning yig'indisi haqiqatda ham 1 ga teng bo'lyapti. Agar umumiy populyatsiyada 10 mingta organizm bo'lsa va bizdan resessiv gamma zigota organizmlar sonini so'radigan bo'lsa, umumiy populyatsiyadagi organizmlar sonini mana shu resessiv gamma zigotalarning foiziga, ya'ni uchrash chastotasiga ko'paytirib qo'yamiz. Xo'p, 10 ming ko'paytirilgan 0.0625. Demak, ularning soni 625 tani tashkil qilar ekan. Xo'p, sizga mana shunday genetikaga doir mavzular qiyinchilik tug'dirayotgan bo'lsa, biz bilan bog'laning.